Rasmga olishga ulgurib oldim, mana gangirvosni yoqishlar. Unda ashakka qo'yib turib, endi chiqarib yubordim, palax deganda ko'pi. Suvni olgani kirsam, yeb qo'yishdi eshaklar. Yoqishlardan zerikdim, sotib yuboraman yoqishdi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, 7 million so'm. Bundan oldingilarni 6 millionga sotdik. Bular ancha baland. Bo'yi mana shu yerda. Ko'rayotganimiz hozirda rasmga ham chiqib qo'yib qo'yaman oxirida. Madinka o'ta bir tez ko'payadigan parranda turiga kirar ekan. Mashlarning hammasida hozir tuxum bor. Bularda bittadan bo'lsa ham bordi, bu ochib chiqdi o'zi. Bularda bor. Qo'shimcha daromadda kimga xalaqit qiladi bular? Yemini berasiz, suvini berasiz, bo'ldi, washing ishingiz bo'lmaydi. 200 par boqiladigan bo'lsa, har bitta pari 3 donadan olib chiqsa ham, bilmayman, bu narsani tezda kalkulyatsiya qila olmayman, miyam yetmaydi. 600 ta bo'ladi. Oy, bir donasini 15 mingdan sotsa ham, 2 oyda bir ashna sotib turaversa, menimcha yetarli daromad bu, qo'shimcha daromad bo'ldi bu. Men kallasini chiqib o'sha atmosferani kirib ketdi o'zi. Avtonovkani bilgani kelyapti. Anakka ip qo'yib qo'yaman doim, mo'tepalikka. Ip manaqa kanareykaga qo'yadigan ipdan ekan. O'sha ip narigi paxtadan ko'ra zo'r ekan. O'zlariga ham qulay ekan, dum-dumaloq qilib taxlab olishar ekan o'zlariga.